Ye, shoda yaxshimisan? Alo. Kuchayib ketdimi? Ey shoda, senga gapiryapmanmi? Beraka qani? Ey, manga qara. Shoda emas, shoda bo'y bo'lganman. Tushundingmi? Ye, kechagacha paxtani pulini to'ldirolmay, uyimda ko'rpachalarni paxtasigacha berdim. Endi shoda bo'y berdingmi sen? Ey, manga qaragin. Kechagi kuning paxtang bilan qizig'i yo'q. Hozir shoda bo'y bo'lganman. Pilonni bajarib, to'ldirib qo'yganman. Tushundingmi? Hay, shoda bo'y. Endi menga qarang. Menga shu bir prinsepgina shu o'tin kerak edi, jo'rajon. O'tindan yordam qilingmi? Bir prinsep, mana bir prinsep. Olsang ikki qator olasan. Yo bir qator olasan. U ham bilasanmi qachon? Biz pilon to'ldirdik. Hozir delegatsiyani cho'qirib qo'yganman. Ayollarimiz keladi paxtani teradi. Buni olamizda-yu. Qo'shni shaharga sotamiz. Ular pilonni to'ldirmagan, jo'rajon. To'ldirmagan. San menga paxta bermayapsanmi? Qarab o'tir. Ha? Qarab o'tir, men Ye. san nima qilaman hozir. Qarab o'tir. Alo. Departament bu. Ana berib noqonuniy paxtasi olib sotib beribdi, berib tez kelinglar. Anangni itaraman sani, qarab o'tir. Ha. Man ketdim. Toshi, tosh to'xta. Ko'tling qilma toshi. To'xta dedim, toshi. Qancha o'tin kerak, men beraman senga. Endi men to'xtamayman. O'tiring, ko'tingni ur. Sudga gaplashamiz sen bilan. Ha.